Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Qo'l oyoq uvishishida badan tarbiya yordam beradi. Qo'l oyoq uvishishi asosan qon tomir kasalliklari, qon quyuqlashishi, qandli diabet natijasida kelib chiqadi. Ba'zan uzoq vaqt davomida harakatlanmay o'tirish ham qo'l oyoq uvishishiga sabab bo'ladi. Bunday paytlarda tanani azoblovchi jimirlash kuzatiladi. Agar u tezda o'tib ketmasa, sekin-sekin qattiq harakatlanish mumkin emas. Yengil mashg'ulotlar bajarish kerak. Yurish, uqalash, o'tirib turish mashqlari ancha yordam beradi. Badan tarbiya bilan doimo shug'ullanish qonning tana bo'ylab harakatlanishini tezlashtiradi va qo'l oyoq uvishishi takrorlanmaydi. Sharq tabobatidan tavsiyalar. Badan uvishib qolsa, gulzardak, sariq gul o'simligidan foydalanish mumkin. Qo'l oyoqni vanna qilish ham yaxshi yordam beradi. Achchiq garimdori muammoni bartaraf qiladi. Komfora spirtini surtib turish kifoya. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariy qoldiring. Salomat bo'ling.